Assalomu alaykum, hurmatli o'rganuvchilar. Shunday qilib, keyingi darsimizni ham boshlaymiz. Avvalgi darslarda tanishgan edik, sanalmayotgan otlarni ko'plikka aylantirish mumkin emas deya. Ammo sanalmayotgan otlarni ko'plikka aylantirish mumkin va bu narsa hisob so'zlar orqali amalga oshiriladi. Ularning asosiy ro'yxati quyidagilar: A slice of bread, bir burda non, a can of juice, bir temir idish sharbat, a kilo of meat, bir kilogram go'sht, a cup of coffee, bir finjon qahva, a can of fish, bir konserva baliq, a bar of chocolate, bir quti shokolad, a bottle of milk, bir butilka sut, a bowl of soup, bir kosa sho'rva, a jar of marmalade, bir ko'zacha marmelad, a piece of cake, bir bo'lak tort, a sheet of paper, bitta qog'oz, a packet of spaghetti, bir pachka lag'mon. Ularni ko'plikka aylantirmoqchi bo'lsak, asosan hisob so'zlarini ko'plikka aylantiramiz, sanalmayotgan otni emas. Misol uchun, 2 glasses of water, 2 stakan suv, 5 sheets of paper, 5 ta qog'oz. Sanalmayotgan otlar yuqorida aytganimdek, xuddi ushbu holatdagini ko'plikka aylantirilish mumkin va bu holatda ham sanalmayotgan otga ko'plik qo'shimchasini qo'shmaymiz va bu hisob so'ziga ko'plik qo'shimchasi qo'shilib, ularni oldin son ishlatish mumkin. Kichik olmoshlari ingliz tilida, o'zbek tilidagi kabi kichik olmoshlari 3 ta shaxsga tuslanadi. Ular quyidagilar. Ya'ni o'zbek tilida ham, ingliz tilida ham kichik olmoshlarning birlik ko'plik shakli mavjud. Ya'ni birinchi shaxs doim nutq so'zlayotgan inson bo'ladi. Gapirayotgan inson o'zini har doim men deydi. Hech qachon gapirayotgan inson o'ziga nisbatan mening ismim shu deyish o'rniga uning ismi yoki sening isming shu tarzda o'zini ismini aytishda ishlatmaydi. Shu sababli ham nutq so'zlayotgan inson birinchi shaxs hisoblanadi, ya'ni so'zlovchi shaxs. Ingliz tilida so'zlovchi shaxs I, men degani, uni ko'paytirsak, ya'ni meni yonimda yana boshqa biror bir kimsalar bo'lsa, men biz deb ishlataman o'zbek tilida. Ingliz tilida esa buni we bilan umumlashtirish mumkin. Ikkinchi shaxs esa men gapirayotganimni tinglayotgan inson ikkinchi shaxs hisoblanadi. Ya'ni men e'tiborim qaratilgan, men unga qarab turgan shaxs ikkinchi shaxs, ya'ni tinglovchi shaxs. Bu o'zbek tilida sen va sizni tashkil qilsa, ingliz tilida you. Uni ko'plikka aylantirsak, o'zbek tilida senlar, sizlar deb ishlatishimiz mumkin. Ingliz tilida esa uni birlik shakli ham, ko'plik shakli ham hech qanday o'zgarishsiz you shaklida keladi. Uchinchi shaxs esa suhbatga aloqador bo'lmagan shaxs hisoblanadi. Ya'ni ikkimiz, ya'ni bizning suhbatga aralashmagan shaxslar, misol uchun ko'chada bo'lishi mumkin, ularning diqqati bizga qaratilmagan bo'ladi va men ularga hech qanday gapirmaganimdan so'ng ular bizga nisbatan uchinchi shaxs bo'ladi, ya'ni o'zga shaxslar. Ingliz tilida o'zga shaxslar 3 ta: he, she, it. He erkaklarga nisbatan, she ayollarga, it esa jonsiz buyum va hayvonlarga nisbatan ishlatiladi va ular doim uchinchi shaxs hisoblanadi. Ularning ko'pligi esa ular, they deyiladi ingliz tilida. Asos, agarda kishilik olmoshlari uyushib kelib qolsa, ularni joylash tartibi asosan 3-chi, 2-chi, 1-chi shaxs tartibida joylashadi doim. Gapirishdan oldin 3-chi shaxs, keyin 2-chi shaxs, oxir 1-chi shaxs aytiladi. Misol uchun he, you and I. U, sen va men. Buni you and I, he shaklida yoki you, he and I deb berish xato. Doim 3-chi shaxs, 2-chi shaxs va 1-chi shaxs kelsin. He 3-chi shaxs, you 2-chi shaxs, I esa 1-chi shaxs. He and you 3-chi va 2-chi tartibda joylashmoqda. U va sen, you and I, sen va men, Jasur and he, Jasur va u. 4-chi misolga e'tibor bering. Agar ismlar kelib qolsa, barcha kichik olmoshdan oldin joylashadi. Kishilik olmoshlari uyushib kelib qolganda, ularni bitta so'zga almashtirish kerak bo'lganda, asosan quyidagi qoidaga amal qilinadi. Ya'ni o'sha uyushib kelgan kishilik olmoshlarining tarkibida ay olmosh bo'lsa, doim vega o'zgaradi.
Çünkü iş harakatını bacarıcılar takibinde men bulsam, umumiylaştırsam biz deyimem. Hiç zamanda ular ya ki sizler diye işlet olmayımem. Lekin birinci şahsını uyuşka olmuşlar takibine alıp taşırsak, misal için he and you kalsa, you buladı. Yani birinci şahsın keyingi küçüklük derecesi ikinci şahs duradı, you. Birinci şahs bo'lmasdan ikinci şahs bo'ldimi? Doim buni umumiylashtirish kerak bo'lsa, yu shaklida beramiz. Umumiy uchinchi shaxslar birga keladigan bo'lsa, jasur and he shaklida kelsa, ular deya umumiylashtirish mumkin. To be fe'li. Ingliz tilida to be fe'li o'zbek tilidagi shaxson qo'shimchalariga mos tushadi. Ular asosan kishilik olmoshlari bilan quyidagi tartibda keladi. I olmoshi bilan doimo am, ya'ni I olmoshi men bilan kelganda am, man degan tarjimaga to'g'ri keladi. You, we, theylar bilan to be ning are shakli, he, she, it bilan is shakli keladi. E'tibor bering, to be fe'li har bir shaxsda o'ziga yarasha tuslanadi va uning asosiy 3 ta shakli bor. Am, is, are. Olmoshlarga to'g'ri kelish shakli esa shu jadvalda berilgan va bu yodlab olishingiz kerak. Ular bilan gap tuzishga keladigan bo'lsak, to be fe'ldan keyin otni qo'yib qo'ysak, bitta gap yasalar. Misol uchun I am a pupil. Men o'quvchiman. They are pupils. Ular o'quvchilar. E'tibor bering. Kishilik olmoshlarini birlik shakli bilan kelgan otlar doim birlik holatda artikel bilan, ko'plikdagi kishilik olmoshlar bilan kelsa esa ko'plik shaklida keladi. Hech zamonda they are a pupil, ular bitta o'quvchi deya olmaymiz. Lekin shu sababli ham ko'plik olmoshlari bilan ko'plik otlar ishlatgan ma'qul. Uni inkorga aylantirmoqchi bo'lsak, to be fe'ldan keyin not inkor yuklamasini qo'yib qo'ysak bo'ldi. I am a pupil. Men o'quvchiman. I am not a pupil desam, men o'quvchi emasman degan gap hosil bo'ladi. So'roq gapga aylantirishda esa to be fe'lni egadan oldinga chiqarib qo'yamiz. I am a pupil. Men o'quvchiman. Am I a pupil? Men o'quvchimanmi tarzida. Agarda to be fe'lini ushbu qoidalariga tushunmagan bo'lsangiz, keling birgalikda ushbu misollarni erinmasdan ko'rib chiqamiz. Bu ise o'rganishingiz uchun yaxshi bo'lar degan umiddaman. Misollarga e'tibor bering. Ya'ni I am shakli kelsa o'zbek tiliga men, man deb tarjima qilamiz. Misolga qaraymiz. I am a pupil. Men o'quvchiman. İkincisi ise bu darak şeklinde kelgan gaplar asosan you are, sen, sen şeklinde. You are a pupil, sen o'quvchisan. He is, she is, it is, u, der şeklinde tarjima qilinadi o'zbek tilida. Misollarga e'tibor berayotgan bo'lsak, has a pupil, she has a pupil, it is a cow. Has a pupil, u o'quvchidir, o'g'il bola o'quvchi. She has a pupil, u o'quvchidir, qiz bola o'quvchi. It is a cow, u sigirdir. We are, biz, miz shaklida tarjima qilinadi o'zbek tiliga. Misol keltiradigan bo'lsak, we are pupils, biz o'quvchimiz. You are, siz. You are pupils, siz o'quvchisiz. They are, ulardir. They are pupils, ular o'quvchilardir. We, you, they'lardan keyin kelayotgan otlarga e'tibor bering, ko'plikda kelmoqda. Bu yerda ko'plik shaxs ifodalanganligi sababli ham otlar ko'plik shaklida bo'ladi. Yuqorida aytganimdek, we are a pupil, biz bitta o'quvchimiz shakli xato. Shu sababli we, you, they'dan keyin kelayotgan otlarni doim ko'plik shaklida qo'llashingizni maslahat beraman. Inkor gaplarga keladigan bo'lsak, yuqorida aytdim. Kishilik olmoshlaridan tashqari kishilik olmoshlariga mos keluvchi so'zlar ham mavjud. Misol uchun jasur he olmoshiga mos keladi, chunki o'g'il bola ismi va buni he bilan almashtirishimiz mumkin. Jasur is shaklida esa jasurdir. Jasur as a pupil, jasur o'quvchidir.
Lekin ikkitasi birga kelib qolsa, Jasur and Ali are. Jasur va Ali lardir deb tarjima qilish mumkin. Jasur and Ali gapidagi Ali'ni o'rniga I, you, he, she itlarni har birini ishlatishimiz mumkin va ushbu holatda ikkita ot birga keldimi, are ishlatiladi. Ko'plikda chunki bu holatda Jasur and I bo'lgan taqdirda ham I'dan keyin M kelar ekan-ku deya M ni qo'yib qo'yish xato. Misolga e'tibor bering. Jasur and Ali are people. Jasur and Ali o'quvchilardir. A book it olmoshiga to'g'ri keladi. A book is kitob der. A book is interesting. Kitob qizildir. Kitob o'rniga mashina, qalam, ruchka kabi so'zlarni har xohlaganimizda ishlatishimiz mumkin. Muhimi olmoshlarga mos kelsin. Inkor gap holati desa tubidan keyin notta qo'yib qo'yamiz. O'zbek tili tarjimada esa quyidagilarga to'g'ri keladi. I am not, men emasman. I am not a pupil, men o'quvchi emasman. You are not, sen emassan. You are not a pupil, sen o'quvchi emassan. Has not, she is not, it is not, u emas. Has not a pupil, u o'quvchi emas. She is not a pupil, u o'quvchi emas. Qiz bola uchun it is not a dog, u kuchuk emas. We are not, biz emasmiz. We are not pupils, biz o'quvchi emasmiz. You are not, siz emassiz. You are not pupils, sizlar o'quvchi emassizlar. They are not, ular emaslar. They are not pupils, ular o'quvchi emaslar. Jasur is not, Jasur emas. Jasur is not a pupil, Jasur o'quvchi emas. Jasur and Ali are not, Jasur and Ali emaslar. Jasur and Ali are not pupils. Jasur va Ali o'quvchi emaslar. So'roq shaklida keladigan bo'lsak, aytganimdek, to be fe'lni gapni boshiga chiqarib qo'yish orqali so'roq gap yasaymiz. O'zbek tilida quyidagi tarjimalarga to'g'ri keladi. Am I, men, manmi? Am I a pupil, men o'quvchimanmi? Are you, sen sanmi? Are you a pupil, sen o'quvchisanmi? Is he, u mi? Is he a pupil, u o'quvchimi? Ya'ni o'g'il bola. Is she, u mi? Is she a pupil, u o'quvchimi? Qiz bola. Is it, u mi? Is it a dog, u kuchukmi? Are we, biz mizmi? Are we pupils, biz o'quvchilarmizmi? Are you, siz sizmi? Are you pupils, siz o'quvchisizmi? Are they, ularlarmi? Are they pupils, ular o'quvchilarmi? Is Jasur, Jasurmi? Is Jasur a pupil, Jasur o'quvchimi? Are Jasur and Ali, Jasur va Ali-larmi? Are Jasur and Ali pupils, Jasur va Ali o'quvchilarmi? Is a book, kitobmi? Is a book red, kitob qizilmi? Are a book and a pen, kitob va ruchkami? Are a book and a pen red? To be fe'liga tushungan bo'lsangiz, davom etamiz. Demak, bugungi darsimizni yangi so'zlari kasb hunarga doir otlar ro'yxati bo'ladi. Bu orqali to be'da gap tuzishingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Yangi so'zlar, ya'ni pupil, o'quvchi, doctor, shifokor, worker, ishchi, salesman, sotuvchi erkak, saleswoman, sotuvchi ayol, manager, ish boshqaruvchi, manageress, ish boshqaruvchi ayol, driver, haydovchi, dressmaker, tikuvchi, teacher, o'qituvchi, tutor, repetitor, dancer, raqqos, director, direktor, boy, o'g'il bola, girl, qiz bola, prince, shahzoda, princess, malika, singer, ashulachi. Ushbu so'zlar ishtirokida to be fe'li bilan gaplar tuzib
quyidagi Telegram manziliga jo'natishingiz mumkin. Men esa ushbu tuzgan gaplaringizni tekshirib beraman. E'tiboringiz uchun rahmat.